Surxondaryo vohasi, xususan Termiz shahri milodiy 1-3 asrlarda budizm markazi sifatida tanilgan. Bu haqda Xitoyning tarixiy manbalari ham guvohlik beradi. Eski Termiz hududidagi buddaviylik ibodatxonalari va undan topilgan budda haykallari shular jumlasidandir. Surxondaryo viloyati turizm va madaniy meros bosh boshqarmasi ma'lumotiga ko'ra, xuddi shunday budda tasviri tushirilgan terrakota haykali viloyatimizning Sariosiyo tumanidan ham topildi. Ushbu terrakota haykali Buddaning o'tirgan holati tasvirlangan. Surxondaryo viloyatining mo'tadil iqlimi va atrof muhiti bu yerda juda qadimdan inson manzilgohlarining paydo bo'lishiga sabab bo'lgan. O'zbekistonning eng janubiy mintaqasi yarim asrdan ko'proq vaqt davomida dunyoning ko'plab arxeologlar va sayyohlarni o'ziga jalb qilib kelmoqda. Sariosiyo tumanidan topilgan Budda haykali ham Termiz muzey qo'rxonasiga topshirildi. Men Sariosiyo tumani Xurvatan qishlog'ida yashayman. Kasbim o'qituvchi 26 may kuni jiyanim menga murojaat qilib qurilish ishlari uchun olib kelingan tuproq ichidan qandaydir bir haykalcha tasviri tushirilgan bir g'ishtga o'xshagan safol buyum topganini aytdi va men ko'rgandan keyin nimaligini tushunib yetdim. O'zim ham tarixga qiziqaman, tarixni yaxshi bilganligim uchun buning juda qadimiy buyum ekanligini bildimda, kerakli tashkilotlarga murojaat qildim. Ushbu narsani biz muzeyga topshirish uchun yetib keldik Termiz shahriga. 20 asrning o'rtalaridan ilk bor Termiz hududida Budda haykali topilgan va o'sha vaqtdan buyon bu yer ko'plab arxeologlar tomonidan o'rganiladigan asosiy obyektga aylanib, buning natijasida keyinchalik qadimgi buddaviylik ibodatxonalari majmualari kashf etildi. Shu jumladan Fayoz tepa, Kampir tepa, Qora tepa qadimgi musiqachilarning tasviri tushirilgan mashhur Ayriton frizining kashf etilishi ushbu mintaqada bir vaqtlar buddaviylik targ'ib qilinganligining dalili bo'lib xizmat qiladi. O'rta Osiyoda yagona Termiz arxeologiya muzeyi Buddaviylik davriga oid yodgorliklar saqlanadigan alohida bo'lim mavjud. Qolaversa, Budda haykallari Termiz muzey qo'rxonasi eksponatlari orasidan ham joy olmoqda. Terrakota haykalini olimlarimiz tomonidan Termiz davlat muzey qo'rxonasi ilmiy xodimlari tomonidan o'rganishlar tashkil etilmoqda va bu yerda tarixiy ilmiy ahamiyatini o'rgangan holda bizda ham juda katta O'zbekiston uchun Surxondaryo vohasi uchun ilmiy ahamiyatga ega bo'lgan yangi faktlar topilishi mumkin. Jumladan o'sha terrakota haykali jasadi topilgan hudud, tarixiy madaniy qimmatga ega bo'lgan joylar bo'lishligi, madaniy meros obyektlari bo'lishligi mumkinligi va o'sha buddizm ta'limotini markazlaridan sifatida yangi joylarni biz o'rganib, ilmiy ekspeditsiyalar tashkil qilgan holda o'rganishlarni olib bormoqchimiz. Muzeydagi ish va ovqatlari yoki uy ro'zg'or buyumlarini kuzatib, o'sha davrda yashagan insonlarning turmush tarzi murakkabligini anglash mumkin. Aslini olganda muzeylarning vazifasi ham shu, o'tmish va kelajak o'rtasidagi ko'prik, kechagi kun mashaqqatlarini anglash, bugungi faoliyatimizda harakat qilishga undashdir.